700 mingta bo'ldi. Zeriktirdim sizlarni ham mana shu mana микроволновка ni olib chiqarib, to'g'risi. 700 mingta, 4,5 kun ichida 100 mingta kelibdi. 600 mingta bo'lganimizga 4 kunmi, 5 kun bo'ldi. Lekin endi baribir 1 milliontagacha yetkazib qo'yaman deb chiqaryapman. Har 100 tada chiqaravergan demanglar. O'zim ham xursand bo'lib ketyapman. Ana shu kuni aytgandim sizlarga. Otam har doim ishonadi, ayam duo qiladi. Ukam bor, Xudoga shukur deb aytgandim. Ana shu kuni otam yozuvdi. "O'g'lim, bir haftada 700 mingta bo'lib ketasan, bekor aytdingda, kelganimdan keyin nishonlayman" deb deyovdi. Ha yo'q, ota, qayerda bir haftada qiziqchimiz nimaga, u ulgurmayman, bir haftada 100 mingta kelmaydi hech kimga desam, 4,5 kunda bo'lib ketdi. Meni ham yolg'onchiga chiqarib qo'ydinglar sizlar. Bilmayman, nimaga unaqa qilyapsizlar. Lekin o'zim ham xursand bo'lib ketyapman. To'g'risi, yoqayotgan bo'lsa, дальше. Endi unaqa ja kulgili narsa aytmadim, chunki kulgili narsa aytyapmiz o'zi, siz ham ko'ryapsizlar. 700 mingta bo'lib ketdik. Endi hozir qo'rqyapman, to'g'ri, 800 mingtani O'zbekistonda nishonlayman deb. Bilib bo'lmaydi, ertalab 800 mingta bo'lib ketaman.